Assalomu alaykum do'stlar. YouTube ahli charchamayapsizlar, omonmisizlar? Kamina Qanat Mahmudov. O'zimiz uyimizdamiz. 14 sotilik. Keng uyimizdamiz, katta uyimizdamiz. Endi betonda yurgan paytlarni eslab, 3 yil, 3 yarim yil orqani eslab, o'zimiz uyda 4 xona uy solishimiz kerak edi. O'zimiz betonni qo'yadigan bo'lyapmiz komanda bilan. Komanda hashar maydon narsalarimiz bor edi, bularni buzdik bugun abetgacha. Mana betonlarni ko'chiryapti. Ularni chiroy qilib uy solamiz, 4 xona. O'zimiz proyektimiz bo'yicha tepasini ustalay topshiramiz. Betonni o'zimiz almasa bo'ladi. Sog'inibmiz qandaydir beton qo'yishni. Proyektlarimiz bor. Jarayonda proyektlar ko'rsatib ketaman. Bizni joydagi insonlar ko'p kuzatadi. Bemalol qilayotgan ishimizdan xato topib, kommentni portlatishlar mumkin. Tezroq reytga chiqarish endi bu video. Biz ataylabdan xato qilib beramiz sizlar komment yozishlar uchun. Unaqa qo'yilmaydi. 90 gradus. Sizlar savolingizga 90 gradus qanday chiqariladi? Mana biz mana ikki totib qo'yganmiz. Mana hozirda 90 gradus qanday chiqarsa bo'ladi? Hali lazer pazirsiz. Shunday ustalarni tilida aytganda qanday chiqarsa bo'ladi? Yo, naglaz chiqib chiqara olmaydi 90 gradus. Lekin metrda chiqarsa bo'ladi. Shuni biz shunday qilib chiqarib kelganmiz. Yozinglar, endi kuzatib turinglar. Ha, yana bitta narsa do'stlar. Bizda mana shu qurilishimizga shag'al, sement, armatura ketadi. Bu yerda biz shunaqa kela ko'rib turgan bo'lsa, bemalol oraga chiqib olasizlar, reklama yaqib ketaveramiz. Yoki keyingi videodan agar sizlar xohlasangiz uzoqda bo'lib qolyapmiz, hasharga bora olmayapmiz deydigan insonlar bo'lsa, bemalol katta raqamlarni qo'yishimiz mumkin. Keyingi videolardan bular kulyapti, lekin bu gap yuragimdan chiqyapti. Habib. Ha, mana mana adamlar katta ustida mana. Ha, o'tiribdi. Qisirim ekan. Siz obunachilar emas deb qo'ying. Lele. Talo talo deb qo'ying. Talo talo. Qulog'im emas deb qo'yaling endi. Ana, men munga aytaman deb qo'ying. Xullas, hech qanaqa gaplar kuzatinglar yaxshi. Bu sabah qocha. Oh, ya bo'y tutadi. Uy, qoching. Ishqsiz bu meni, aka. Tuyuribsiz degan. Hashar kelmagan qadrdonlarimiz bor. Uje eshitib tasavvur bo'layotganlar. Do'stlar ro'zg'or degan do'konimiz bor. Sen mahallamiz, qishlog'imiz sentrda o'sha yerdan. Nafitga bilan maruzalar ketdi. Men hasharchilar ko'rsatib berasiz. Boya boshda videoda gapirayotganiz Muhammad akam ko'rinmadi. Qani deb o'ylayotgan bo'lsangiz, mumkin kommentlarga yozib bergan bo'lishingiz mumkin. Hojat deydi, keldi ana nihoyat. Bir yarim soat deganda. Qo'y sinin toy bolajonlar. Ko'rsiling davramizga. Marojaning sirini ochamiz sizga. Uning o'tdi, nendi keyingi davomini aytira. Qanaqa marojna yeysan sen? Ayt menga. Ano 1000 so'mni yeb. Dasiya. Ayga. Bir soat qoldi ustiga. Ha? Voy ertalabdan berish qilyapman men. Mana bu sizlar ishlayapsizlar, marojna o'tirsizlar. Jarayon sizga yuboring. Isin? İyi biri geç. Akıllı bir yer mi? Bir miliye geç. Şunu hiç sabahı.
kamera çıktı. Tam bir şey yaptı bu bola. Otur. Ha, başla. Keyingisini maqa tashlaramiz. Bu yerga yayib qo'yib turishiga bayga qo'yaramiz. Keyin yana tashlab qo'yamiz. Ketmonimiz ketmon bo'ling. Hoppa. Biraz buzu yan çıkarıyorduk ki, doğru buluşuna. Doğru. Motor attı, 3 metre kıladı. Motor attı, 40, 4 metre kıladı. Motor oraya çıkar ya. Ne yapacaksın şu an? Sadayım mı? Bol. Ende ötü yaptı. Şu an değil mi? 5 ve 3. Ben şimdi hazır 3 santimetre peri gösteriyor. Bugün bu top şey üyüdü çıkarken de 10 santimetre olup gitar. Uuu ya lan falan. Hani bu mağaz gerek, o kadar mağaz geçiş gerek. O kadar. Karake bugün aralaydı. Karake araştırdın sen. Bunun yok şey ya. İyi yol bana. Öl daraq taralash deyin yo'q. Yo yo yo. Mana. Ha, qartakanga solib beramiz. Qartaka nima faqat mashinalarga kanop ip ishlatiladi. Uzilmaydi-ku aka bu. Haligi patinkalarni ham tikadi-yu. O'shunaqa ip uzilmaydi. Bu iplar aslida 2018-yilda boshlaganimda olingan iplar. Üzülüp gitken bu yangi. Asıl bir gün deysen, olmaz eken. Bana maşı ip. Evet. Dostlar, ikinci gün haşar başlandı. Bugün ben ufak biton koyarım. Zaparat tıkalı yaptık. Adamla asıl bir gün hani Mişalke'de kuyma istendi. Umurumuzda Mişalke'de kuyma gelmemiz. Mişalke'de kuyma gelmemiz. Yakından var görme gelmemiz. Oradan görgen ben. Değil mi? Ben onunla oynayan koyarımız. Küçük bir şeyler bu olarak. Vaktiler bozsa, o da olursa. Boş boz ile gel. Güzel, güzel. Bo'ldi aka. Thank you.
reklama qolmasin. Ha, hakikaten. Bor bor. Bota hinchi baqirib. Kim var ya kapın he? Hala da taşa çıkıyor. Baka gelen. İki kit yapız mı? Ya kim suyun kakı verirdi? Kamazımız baş koyu kit var bitti. Evet. Hadi gelin de. Katta usta geldi. Hamdi ish qilyapti. Ko'ramiz. Qaysi davlatni yaxshi ko'radi? Ich chiqmoqchi bo'lgan davlatni.
Muhammad aka, qaysi davlatga yaxshi ko'rasiz? Qaysi davlatga chiqmoqchisiz? Menmi? Misrdan mana fillar. Misrga bormoqchiman, film yemoqchiman. Meni film qani? Tailand dedi. Yo, Tailandda emas. Tuya bo'ladi. Tailandda, Muhammad aka. Ana qayerda ana davlat? Tailandda film yemoqchiman, Tailand. Ha, Tailandda ekan. Misr emas ekan, bo'ldi o'zgardim. Film yemoqchiman, film qani dedi. Ha, bo'ldi. Siz qaysi davlat? London. Siz qaysi davlatga yaxshi ko'rasiz? Chiqmoqchi bo'lgan davlatingiz? Chiqmoqchi bo'lgan davlatlarimiz Amerika, Kanada, Fransiya. Yaxshi ko'rgan davlatingiz o'zingiz. Google'dan qidirgan davlatingiz so'radi. Ha, o'sha. Koreya deyardim, qiyin, baribir Koreya oldingidagi bo'lmay qoldi. Davlatlar yaxshi. Mo'y toy, loy tashlanchi yozib. Vartaga eng yaxshi ko'rgan davlatingiz, eng bormoqchi bo'lgan davlatingiz. Gruziya. Gruziyani yaxshi ko'raman. Gruziyaga bormoqchiman, qarasa. Nasib bo'lsa 4 kundan keyin Gruziyaga ketamiz. Nima deysizlar? Ishni qilaveringlar yaxshi deb. Rahmat hisobida deb g'alab kelsinlar, sayohat savoq bo'lmaydi. Eng yaxshi ko'rgan davlat chiqaysi. Bog'chami? Bog'chami? Bog'cha deb. Bog'cha. Ha, eng yaxshi ko'rgan davlat bog'cha ekan bolalar. Bo'ldi. Endi hozir abit qilamiz menimcha. Abit qilamiz. Charchamaysizmi sizlar? Ketadimi sizlar? Ikkita savol berdingiz-ku, albatta. Qachadingizmi? Charchamadingiz deb. Bizga asan kadrlar kerak edi. Turli anna pulam deb yaptı da. Turli yaptı dostlar. Tak. G'alit akamlar ketdi. G'alit akam bilan Muhammad akam ishdan qochib, tug'ilgan kunga ketishdi. Shu bola keldi o'rniga. Ey, 2 kishi o'rniga 1 kishi. Yaxshi lekin. Kishini o'rnini bosasiz. Da. Yaxshi. Do'stlar, mana bugun 2-chi kun. 2 kunlik video YouTube'ga joylanadi, xudo xolasa. Joylandi mana. Kunda qadushkalarni ko'rib, ustiga o'xshab topdim mana. Padishkalarni ko'ylab o'sha qo'yishni boshladi. Ertaga inshaalloh padishkasi, ya'ni katlavan qismi ertaga tuzaydi. Katlavan ham juda yaxshi bo'lyapti. Armaturalar tashalib 70 ga 35 bo'lyapti degan ham. Yaxshi bo'ladi. Uning ustiga keyin qirg'ilik qilib turib, apalavkan bo'yi 60 bo'ladi. Bizda temir apalavka 40 ga 60 qilib keyin ustiga quyiladi oxirisi. Shunaqa do'stlar, bugun orada tug'ilgan kunga ham borib keldik. Andijonga. Kecha Marg'ilonga, Quvaga reklamaga borib kelgan edik. Bittagamcha tug'ilganimiz bor. Xullas, oldin ham shunaqa edi. To'yga borib, boshlovchilikka, qavizaga borib kelib yurib butun qo'yardim. Hozir ham endi shunaqa bo'lyapti. Atak mazza qilyapman. Charchab mazza qilyapman. Shu o'rlingi paytlari sog'ingan ekanman. Kuzatinglar do'stlar. Agar hashar hissasini qo'shmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, katta raqam qo'yishim mumkin. Sog' bo'linglar.